Bitta savolimiz bor edi. Endi so'roq desam bo'ladi. Mana hozir g'azo bilan Xitoyda mana Uyg'urlarni tiriklayin a'zolarni kesib yurib, mana shu bir joyga qamab qo'yib, lagermi, boshqami, kesib pishirib yeyishgan boshlashib yuboribdi. Men yaqinda bugun bitta shu internetda ko'rdim. Endi juda qo'rqinchli ishlar bo'lyapti, endi uni hamma biladi. Shu haqida endi bu hali xalifalik tuzilguncha bo'lgan jarayonda bir qanaqa bir harakatlar bir amalda bir qilinishi kerak, shu haqida ham ikki og'iz gapirib o'tsangiz. Rahmat. O'sha muammoni o'zini o'rniga qarasak, yechimga yaqinlashgan bo'lamizda. Muammoga noto'g'ri qarab olsak, yechim bo'lmaydi. Endi ba'zida odamlarda haligi o'zini ko'ngli uchun, hovurini pasaytirish uchun ba'zi bir ishlarni qilishi mumkin. O'sha tepada siz aytayotgan G'azodagi bombalayotganiyu o'sha Xitoydagi go'shtini kesib yeyotganligi, o'sha islom ummatini birligi yo'qligi, xalifasi yo'qligi, uni himoya qiladigan, ularni bay'atini olib, mana men sizlarni himoya qilaman deb islom qo'shini bilan ularni himoya qiladigan xalifasi yo'qligi uchun go'shtini kesib yeyapti. O'zi xalifasi bo'lsa go'shtini kesib yeyolmay qoladida, duxi yetmaydida. Bitta xalifani bir fuqarosini shunday go'shtini yevorgani duxi yetmaydi. Mabodo birorta ahmoq shunaqa qilib duxi yetib xalifani bitta fuqarosini o'shanaqa qilsa, biladida bu tarixda. Hali Amuriyadagi bir ayolni xorlashganda xalifaga nido qiladi o'sha yerda. Voy mo'tasim, qaydasan deb. Desa ustidan battar kuladi. Qanaqa mo'tasim, u mo'tasim qani, sen qani, seni qutqaradimi? Qani mo'tasiming deb haligilar kulganda, ey mo'tasim deb baqiradi. Shu yerda bir eshitgan odam haligini gapini eshitib qolib borganda aytadi-da, ey mo'tasim, shunaqa bir islom ummatidan bo'lgan bir muslima ayol shunaqa xorlashdi. Voy mo'tasim deb baqirdi. Deganda butun qo'shinini olib haligini borib xalifani kimligini tanitib qo'yadi, islom ummatining nimaligini ko'rsatib qo'yadi. Ya'ni bundan keyin birov aqli bor odam u ishni qilmaydi-da, haligini ko'rgandan keyin. Ya'ni bugun birinchi muammoga o'zi to'g'ri yechim berishni bilmayapmiz. Shu bo'layotgan ish nimadan desa, islomda azizligi yo'qligi uchun shunaqa xorlayapti-da. Islomda agar azizligi bo'lsa, quvvati bo'lsa, davlati bo'lsa, xalifasi bo'lsa, birov kelib turib unaqa xorlamaydi o'zi. Hali Rossiyadagilar nolayapti-yu, o'ris bizni juda xorlab tashlaydi, odam o'rnida ko'rmaydi. Yotishimiz it yotish mirza turish, beradigan oylig'i ham o'sha, yana haqoratlar bilan. Xalifang bo'lmasa xor bo'lasan-da, shunaqa qilib. Xalifang bo'lsa seni birov so'kmaydi, unaqa qilib. So'ksa sen ham qarab turmaysan u paytda, chunki quvvatingni bilasan-da, islom ummatining quvvati bu deb bilasan. O'shuning uchun bugun islom ummati azizligini yo'qotib qo'yganligi uchun xorlashyapti. Bu kofir siz musulmonligingiz uchun emas. Chunki islom aziz bo'lib turganda ham o'sha kofirlar bor edi, o'sha musulmonlar bor edi-da. Duxi yetmas edi, lekin o'sha musulmonlar shunaqa xorlagani. Bugun duxi yetyapti. Endi xalifalik bo'lguncha boshqa nima qilib turamiz desa, ikki xil yo'li bor-da. Yo xalifalik bo'lguncha sabr qilib, xalifalik tiklash uchun bor kuchimizni sarflab turishimiz kerak bo'ladi. Yo bo'lmasam bilmayman nima qilib turishimiz kerak bo'ladi. Kuchimizni ko'rsataylik desak, o'zi qaysi kuchimizni ko'rsatamiz? Borib bitta Xitoyni ushlab olib rosa urushimiz mumkin, kichkinaroq Xitoy bo'lsa. Sal haligi karateroq Xitoy bo'lsa, bitta Xitoyga ham kuchimiz yetmaydi, borib rosa kalta deb go'shimizni yemasa ham kaltagini yeb kelamiz. Qo'limizdan keladigani shuda. Yo rosa bo'lsa ikkita tovaringni olmay qo'yaman deymiz, shu qo'limizdan keladi. A undan ko'ra xalifalik tikkalagani harakat qilsak, o'sha to'g'ri emasmi u? Ya'ni muammoda aslini yo'qotgan bo'lamiz-da, paydo qilayotgan narsasini yo'qotgan bo'lamiz. Bugun kerak bo'lsa 1 million Xitoyni qirib yuborsangiz ham, masalan, butun O'zbekistonda, Qirg'izistonda, Tojikistonda yurgan hamma xitoylarni ushlab kallasini olinglar deb Endi shunaqa uyushib qolib, ja bir g'ayratli bir 10 ming odam chiqib, butun xitoylarni kallasini olib tashladi. Rost mana ko'chada qo'yni bo'g'izlaganday bo'g'izlab so'ydingiz, misol. Nima bo'ladi? Rosa bo'lsa, haligi bir ko'nglingiz orom olishi mumkin. Ha, Xitoy bizni go'shimizni yedi, biz ham bo'g'izladik deb qo'yasiz. Bo'ldi, nariyoqqa o'tmaysiz. Ertasiga Xitoy haligilarni go'shiga qo'shib, sizni ham go'shingizni olib borib yeydi, sizni ham kelib xorlaydi. Sizni boshliqlaringizga aytadi, "Ey" deydi. "Mirziyon tur o'rningdan" deydi. Alov Sadrni yoningga ol. Narigi Imomalni yoningga ol. Mana u bo'g'izlaganni hammasini tutib olib kelib, oyog'imni tagiga qo'yib, go'shini tilkalab berasan, yeyman. Olib kelasanmi yerga deydi. Soatini ham aytib qo'yadi. Mana bu soatga olib kelasan deydi. Olib borib beradi sizga. Hech ikkilanmay olib borib beradi. Go'shingizni konserva qilib olib borib beradi agar. Konserva qilib olib borib ber desa. Ya'ni shunaqa jamiyatda shunaqada yashayapsiz-da, endi boshqa variantingiz bormi? Bitta variantingiz bor. Islom ummati birlashsa, xalifasi bo'lsa, himoya qiladi. Bo'ldi. Ikkinchi variantingiz yo'q. Bo'lsa ayting, men 10 mingta yig'a olaman deng. O'rta Osiyoda 10 mingta shunaqa erkagidan 10 mingtasini yig'a olaman. Bor shu O'rta Osiyoda biz qo'limiz yetgan, hamma Xitoyni bo'g'izlagani kuchi yetadigan mardlardan yig'a olaman desangiz aytaman, konserva bo'lasan, boshqa hech narsa bo'lmaysan. Bu yechim emas-da chunki. Yo'q, endi bo'pti, hozir mana da'vat qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, masalan, uning uchun demak safni ko'paytirib, xalifalik bo'lishga rozi bo'lgan odamlarni bir 2 million tamom qilib turib, keyin bir xalifalik tuzib, keyin u ishlarni qilamiz demoqchi. Boshqa variantimiz yo'q, men bilmayman undan boshqa variantini. Chunki boshqa varianti faqat o'sha ishdan chalg'ib, boshqa ishlar bilan ovora bo'lishga olib boradi xolos. Ya'ni o'shanaqa qilsa ham bo'ladi, aytyapman, bir hovuringizni tushirib olishingiz mumkin. Rosa olib borsa, o'sha go'shtini yeyotgan yergacha yetib borib, shu to'rttasini otib yuborishingiz mumkin. Endi rosa qo'lingizdan keladigan ishda, to'g'rimi? Endi u yechim emas. O'zi yechim emasligini ham bilasiz. U yerga borib o'sha aynan o'sha go'shtini yeyotganlarni otib yuborish ham o'zi bugun ancha-muncha odam men qilaman deydigan narsa emas. Masalan, yaqinda hali Idlibdagi mujohidlar chiqib bitta narsani aytdi. Falastinda ahvolni ko'rib turib, biz Falastin ahliga yordam bera olmaymiz, duo qilamiz deyapti. To'g'rimi? Ya'ni u oddiy odamlar emas, mujohidlar, otishni biladi, harbiy ishdan zo'r xabardor. Ya'ni mana shu ishda men baho bera olaman, ya'ni shu odamlar urusha oladigan odamlar, qo'lida quvvati bor. Lekin bugun yetib bora olmaydi. Ya'ni men ham bilaman, ular ham biladi. Ular ham tan olyapti, Alloh rozi bo'lsin. Yetib bora olmayman, uni ana qila olmayman deyapti. A sen erkakmisan, urush, sen erkaksan-u desam, men xiyonatchi bo'laman. Chunki u qo'lidan kelmaydigan narsaga odamni buyurib turib, ana shunaqa qil desam noto'g'ri-da. U oddiy odam emas, ko'chaga ketayotganga umuman aytmayman deng. Hatto o'sha yerdagi mujohidlarga bor mana yahudiyman urush deb hali aytmadim biror marta. Nimaga desa, rostdan qo'lidan kelmaydigan ishni buyurib nima qilasan? U nima uchun desa, birov ustidan kulish uchun kerak narsa yo boshqa uchun kerak-da u. Sog'lom odam bu gapni gapirmaydi. Meni qo'limdan kelmaydi, bilyapman. Qo'limdan keladigan ishni qilyapman mana, kameramni yoqib olib o'tiribman. Shu qo'limdan keladi. Endi haligi mujohid bo'lsa ham, avtomati bo'lsa ham, pulemyoti bo'lsa ham, uni ham qo'lidan kelmaydi. Uni ham bor demayapman, nimasi qo'lidan kelmaydi-da. U ham shu qo'lidan kelgan ishni qiladi. O'sha yerda qo'lidan keladigan ishi bor. Shuni qiladi. O'shuning uchun hali odamlarga yo'q narsalar haqida emas, bor narsalar haqida gapirsa yaxshi. O'sha mujohidlarga, ey Idlibda o'tirmay, bor mana musulmonni go'shtini yeyapti, Xitoyga borib qirib yubor desam ham noto'g'ri gap gapirgan bo'laman, rostdan. Endi rostdan qo'ldan kelmaydi u ham. Kelsa ular ham borib yordam berardi. Siz ko'rayotgan, men ko'rayotgan ular ham ko'ryapti. Endi jonini tikib chiqqan mujohidlarda ular. Hali havas uchun chiqqan emas. Jonim shu yo'lda ketsa ketaversin deb chiqqan mujohid. Lekin borib yordam bergani qo'ldan kelmaydi hozir. Uni nimaga yordam bermayapsan deb malomatlasak, ablah bo'lamiz unda. Nimaga desak, qo'lidan kelmaydigan ishni odamlarga aytib turib, nimaga qilmayapsan? Qo'limizdan keladiganlarini qilib turib, maqsad sari yursak, ya'ni emaklab bo'lsa ham yursak, maqsadga qarab ketayotgan odamlarning safida bo'lamizda, maqsadimizga inshaalloh yetamiz. Bugunmi, ertagami, balkim 50 yildan keyindir. Xudo biladi, yetamiz. Lekin to'g'ri maqsadga qarab ketayotgan bo'lamiz. Undan boshqa varianti maqsadga qarab ketayotgan bo'lmaydi.